Assalomu alaykum, Instagram xalqi. Hozir O'zbekistonda juda ham moda bo'libdi. Qayoqqadir uzoqqa ketish. Toshkentdan Makkaga, Moskvadan O'zbekistonga, men ham yo'limizni boshidan uyimizgacha ketishga qaror qildim. Пешком oxirigacha kuzatinglar. Недолгий вечер. Скоро. Mahallamiz boshidan uyimizgacha judayam og'ir masofa, judayam qo'rqinchli. Meni kuzatib boringlar. Hozir bu yerda qo'rqinchli joylarga kirib qoldim mahallamizda. Rosa qo'rqyapman, e'tibor beringlar. Judayam qo'rqinchli, sumkalarim o'g'irlab ketishi mumkin. Kutinglar meni. Yo'lni boshidan uyimizgacha masofa judayam og'ir ekan. Yo'lda palatka qurdim. Ovqatlarni solib qo'ydim o'zim uchun. Hozir ovqatlanib uxlayman va uyimizga judayam yaqin masofa qoldi. Yetib boramiz. Uyimizga 7 qadam masofa qoldi, lekin ammo men judayam yo'ldan charchab o'tirishga qaror qildim. Dam olishga. Kuzatib boringlar. Sumkamni o'g'irlab ketishi mumkin yo'lda. O'zingcha meni qo'rqadi deb o'ylayapsan? Qo'rqadi deb o'ylayapsanmi? Ey, menga o'ynashma. Bir urib kallangni qoting chiqarib qo'yaman, tushundingmi? Mazangni qochirib tashlayman. 10 sekundli masofani men sizlar bilan qozondim. Mana, наконец-то yetib keldik uyimga. Rahmat men bilan bo'lganinglar uchun. Не могу найти.